assalomu alaykum sizlar bilan top uz kanala bugungi videoda koinot haqida siz bilishingiz kerak bo'lgan umumiy ta faktlar bilan tanishtirib o'taman edvan hablning yulduzlarni o'rganishi shuni ko'rsatdiki bizning galaktikamiz bir paytlar butun koinot deb hisoblangan aslida kengayotgan koinotdagi milliardlab galaktikalardan biri bo'lib chiqdi koinotning to'qson foizini qorong'i energiya va qorong'i materiya tashkil qiladi qolganlari yerdagi hamma narsa barcha sayyoralar va yulduzlar va boshqa hamma narsa qolgan besh foizini tashkil qiladi bizning koinotimiz asosan bo'sh joydir ko'rinadigan koinotni tashkil etuvchi galaktikalar va galaktikalar klasterlari ulkan bo'sh bo'shliqlarni o'rab turgan murakkab doiraga jamlangan somon yo'li galaktikasi o'ttizga yaqin galaktikalarni o'z ichiga olgan mahalliy guruhga kiradi bizga eng yaqin qo'shni yirik galaktika andromeda deb ataladi bizning galaktikamizdagi boshqa yulduzlar atrofida aylanib yuradigan egza sayyoralar deb ataladigan minglab sayyoralarni bilamiz tungi osmonga qaraganingizda siz ko'rgan har bir yulduzda o'rtacha kamida bitta sayyora bor ma'lum bo'lgan galaktikalarning 3 uchdan 2 qismi bizning samon yo'li galaktikamiz kabi spiral shaklga ega qolganlarning aksariyati elliptik shaklga ega ba'zilari esa g'alati shaklga ega masalan tish cho'tkasi yoki halqalar kabi <Sessizlik> Hubble kosmik teleskopi butun bir koinotning kichik qismida deyarli oy diametrining bir qismida joyni kuzatish natijasida 5500 dan ortiq galaktikalarni aniqlagan olimlar hayot uchun potensial bo'lishi mumkin bo'lgan boshqa sayyora tizimlarini qidirmoqdalar hozircha yer hayot yashaydigan yagona sayyora bo'lib qolmoqda bizning galaktikamizning markazida juda katta qora tuynik joylashgan qora tuynik bu juda kichik maydonga to'plangan katta miqdordagi materiya natijasida tortishish maydoni shunchalik kuchliki undan hech narsa hatto yorug'lik ham qochib qutula olmaydi koinotda yuz milliard galaktika bo'lishi mumkin galaktika yulduzlar bilan to'la bizning quyoshimiz somon yo'li galaktikamizdagi kamida yuz milliard yulduzdan faqat bittasi hisoblanadi